assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar qadrli vohadoshlar surxondaryo telekanalida hokim yordamchisi bilan bir kun ko'rsatuv orqali sizlar bilan uchrashib turganimizdan mamnunmiz bugun biz ko'rsatuvimizni tasvirga olish uchun termiz tumanidagi namuna mahalla fuqarolar yig'iniga keldik xo'sh ayni mana shu mahalladagi hokim yordamchisi bugungi kunda mahallaning aholisini muammolarini murojaatlarini o'rganishda qanday yo'l tutmoqda umuman ular bilan qanchalik do'stona ruhda faoliyat olib boryapti uning ishlari natijadorligi qanday keling ko'rsatuvimiz davomida ayni mana shu savollarga hokim yordamchisining o'zidan javob olishga harakat qilamiz birozgina shamol bo'lyapti lekin baribir bu ko'rsatuvimizni sifatiga ta'sir qilmaydi mana ariqchadan ham o'tib oldim demak mahalla binosiga yetib keldik qadrli teletomoshabinlar termiz tumani namuna birinchi sektorga qarashli mahalla fuqarolar yig'ini demak mana mahalla binosiga ham kirdik aytmoqchi tanishtirib o'tmabman hokim yordamchisi uh, muhriddin po'latov bo'ladilar assalomu alaykum assalomu alaykum yaxshimisiz namuna mahalla fuqarolar yig'inida bugungi kunda qancha aholi istiqomat qiladi mahallaning drayveri nimalardan iborat va siz mana shu faoliyatingizni boshlaganingizdan so'ng asosiy e'tiborni nimalarga qaratdingiz faoliyatim davomida respublikadagi barcha hokim yordamchilari singari aholini birma bir o'sha xatlovdan o'tkazib chiqdik o'sha xatlovni yakunlaganimizdan keyin bizga shu ma'lum bo'ldiki besh yuz yetmish yettita xonadonimiz borligi uch ming besh yuz sakson oltita fuqarolarimiz istiqomat qilishligi undan uch ming besh yuz sakson oltitani keyin o'sha prezidentimizni o'sha topshiriqlari bilan biz ularni to'rtta toifaga ajratib oldik to'rtta toifa bu qanday birinchi toifa misol uchun daromadi kam qo'shimcha daromad topish istagi bor ikkinchi toifa misol uchun daromadi yaxshi uchinchi toifa nogironligi bor ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi to'rtinchi toifamiz esa xalq tilida aytganda o'ziga to'q xonadonlarimiz bor endi biz buni bevosita bo'lib oldik bo'lib olgan jarayonida shu ma'lum bo'ldiki misol uchun biz birinchi toifaga o'ttiz kishini ya'ni birinchi toifaga o'ttizta xonadonni uh, kiritdik uh, ikkinchi toifaga to'rt yuz o'n yettita ya'ni bu daromadi yaxshi qo'shimcha daromad topish ham istagi bor misol uchun faoliyat yuritib kelyapti qo'shimcha daromad qilish istagi bor uh, uchinchi toifaga keladigan bo'lsak uchinchi toifada o'ttiz besh kishini biz uchinchi e, toifaga kiritdik o'ziga to'q xonadonlar to'rtinchi toifaga keladigan bo'lsak bir yuz o'n kishini kiritdik mahallamni draveri o'sha issiqxona va sabzavotchilik bo'lganligi uchun avvalo o'sha mahallada bor imkoniyatlardan to'liq foydalanish kerak men kelgunimga qadar to'rt yuz yigirmata xonadonda issiqxona bor edi hozir ikki ming yigirma ikkinchi iki yilning ikkinchi choragiga keldik hozirgi kunda to'rt yuz qirq to'rt yuz elliktaga yetyapti yani, mana ikkinchi chorakda issiqxona sabzavotchilikda o ham hozirgi kunda aholimiz band bugun mana siz bir kunlik ish faoliyati davomida aynan qayerlarga borishni yoki bo'lmasam qaysi bir aholi vakillari bilan uchrashishni ularni murojaatlarini o'rganishni maqsad qilgansiz keling siz bilan birgalikda boraylik ko'raylik va aynan mana shu jarayonlarni teletomoshabinlarimizga ham taqdim etsak nima deysiz mayli mana raisimiz ham shu yerda ekanlar keling mahallaga chiqib ketishimizdan oldin mana mahalla raisini o'zlari bilan ham suhbatlashamiz xush kelibsizlar bizni bir ajoyibgina namuna mahallamizga hokim yordamchisi lavozimi joriy etilgandan beri biz mahalla raislariga ancha ishlar yengil bo'lib qoldi qancha qancha fuqarolarimizni ishlik qildik birgalikda buni hammasi qancha qancha fuqarolarimizga kreditlar olib berdik buning hammasi hokim yordamchisi bilan birga biz hozir mahallani taraqqiyot ikki ko'chamizda turibmiz qurbonov o'ktam aka hunarmand akamizni uyiga olib kelamiz. bu yerda bir necha yillar davomida o'sha e, avloddan ortaga o'tib keladigan hunarmandlar yashaydi xatlov jarayonida bu xonadonni o'rganganimda har bir oila tadbirkor davlat dasturi doirasida hunarmandlar uyushmasiga ajratiladigan kredit miqdorida masalan, uchun o'n to'rt yil muddatga kredit tavsiya qildim Iı, kredit o'sha tavsiya qildim arizalar berildi tavsiyanomalar berildi va men ok bu yerga sizni olib kelishimdan sabab krediti chiqqan endi bu pulni to'g'ri yo'naltiri bilish kerak o'sha kreditni maqsadli foydalanish kerak o'shani bilish uchun keldik mana hozir <laughs> ko'rib turibsiz mana ish jarayonlar ketyapti mana keling bevosita mana shu hunarmand ukamiz asadjon bilan bir o'sha suhbatlashsak hunarmandchilikni kimdan o'rgangansiz o'ziniz shunarmandchilikni dadamdan o'rganganman bu yerda uh, turli xildagi o'sha zamonaviy mebellarni ham ko'ryapmiz hmm. demak uh, muhriddin aka bu yerda hattoki o'sha zamonaviy mebellar ham yasaladi shunday shunday mana shu hamma barcha mebellarni o'zimiz shu seximizda chiqaryapmiz va mana bu xalqimizni ovoragarchiligidan kamaytirib shu zamonaviy va sifatli mebellarni hamyonbop narxda chiqaryapmiz shu seximizdan mana hokim yordamchisini qachondan beri taniysiz bu kishi bilan hamkorlikdagi ishlar qanday bo'lyapti bu akamiz hokim yordamchisi shu shu yerga biriktirilgandan beri kelib xabarlashib ketadilar bu kishiga rahmat bizni ishimizni ko'rib jarayonlarimizni tekshirib va bizga hamkorlik taklif qildilar va biz shu narsani foydalanishga harakat qilyapmiz faoliyatimizni kengaytirish maqsadida shu muhridin akamizga bir iltimos qilgan edik yordam qilyaptilar kelajakda shu seximizni katta bir korxonaga aylantirib har taraflama rivojlantirish niyatimiz bor mana hozir siz ham hayron bo'layotgan bo'lishingiz mumkin yoki teletomoshabinlarimiz ham hayron bo'layotgan bo'lishi mumkin nimaga qo'ydi jinni oladigan nimani ko'rsatishyapti deb buni o'zini o'zgacha tarixi o'zgacha bir nima deydi jarayoni borda buni bu ahmedov Rahimjon akamizni misol uchun o'rganganimizda xonadonni xatlov qilish jarayonida o'rganganimizda bu akamizni biz o'sha mahalla raisi yoshlar yetakchisi bilan kelishib uchinchi toifaga kiritganmiz uchinchi toifa o'sha xonadonda nogironligi bor yashash sharoiti og'ir ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi sifatida kiritganmiz va bu akani biz o'sha faoliyatini o'rganganimizdan biz, biz bildikki bu aka o'sha uyma uy yurib mavsumiy qo'ylarni yunglarini olib o'sha qo'l apparatida olib yurar ekanlar yani. bu o'zgacha mashaqqat o'zgacha kuchni talab qiladi shunda aka bilan suhbatlashganimda aka sizga qanday yordam bersak bo'ladi yoki sizni o'sha faoliyatingizni qanday bir kengaytirsak bo'ladi deganimda menga shu yordam tariqasida men olishga mablag'im yo'q lekin yordam tariqasida bir shu qo'yni yungini oladigan bir apparat olib bersangiz deb o'sha iltimos qilgandilar murojaat qilgandilar biz bu murojaatni ham iltimosnomani ham o'rganib ko'rdikda bu ham bir ish o'rin bu ham bir o'sha ishni tashkil etish shunday ekan biz o'sha subsidiya asosida o'sha menga berilgan o'sha vakolatdan kelib chiqib tavsiyanomam asosida bu akaga o'sha qo'yni yungini oladigan apparatni subsidiya asosida olib berdik hozirgi jarayonda aka faoliyati ancha kengaytirib xalq tili bilan aytganda klientlari ham nima deydi xaridorlari ham ko'paygan demak bevosita biz mana jarayonlarni kuzatib turibmiz qadrli teletomoshabinlar keling endi qahramonimizni o'zlari bilan suhbatimizni davom ettiramiz assalomu alaykum vumasom keling mana shu apparatizni o'chirib turamiz besh minutga necha yildan beri shug'ullanib kelyapsiz mana shu soha bilan to'rt yildan beri qayshi bilan kuniga o'n bittagacha qo'y olganman yigirma ikkita qo'yni ikki kunda bemalol olsa bo'ladi bemalol endi mana qo'l qaychi bilan olganman da, hozir mana apparat bevosita subsidiya asosida berilibdi sizga buni qulayligi afzalligi sizga qanaqa yordamlari tegyapti bui afzalligi buni uch buntga bormayapti bitta qo'y endi aytingchi mana shu bitta qo'yni qancha narxga yungini olib berasiz endi o'rtacha minimal o'n ming so'm o'rtacha end bir kunda nechta qo'y bir kunda mashinka bilan yigirmata qo'yni olsa bo'ladi qadrli teletomoshabinlar mana bevosita o'zlari aytib turibdilar bir kunda demak 10 ming so'mdan 20 ta qo'yni yungini olsalar ham demak bu kishining bir kunlik daromadlari 200 ming so'mni tashkil etib turibdi demak bu ham o'sha oilangizga daromad sizni ish bilan ta'minlanganingizni bir namunasi to'g'rimi To'g'ri, to'g'ri hozir men sizni bu xonadonga olib okay kelganim sababi bu opa ziyodulla va gulnora opa bizga ya'ni shaxsan men o'zimga o'sha oilaviy tadbirkorlik qilish maqsadida murojaat qilgan edilar bu o'sha murojaatni joyiga kelib o'rgandik faoliyatni ko'rdik qilsa bo'ladimi yo'qmi oxirgi xulosamiz shu bo'ldiki bu opani xonadonida opani o'zini maqsadi ya'ni rejasi bor ekan ya'ni biz o'sha iqtisodchilar tili bilan aytganda biznes rejasi bor ekan opani biznes rejasi xonadonlarida o'sha xizmatlar sohasiga ya'ni o'sha pishiriq non va non mahsulotlari ishlab chiqarish niyati bor ekan xonadonni ko'rdik imkoniyati bor imkoniyatdan foydalanish kerak kreditga murojaat qilgandilar kredit chiqdi va o'sha asbob usul uskunalar olib kelindi hozir mana ko'rib turganingizdek xonadon e, e, mana shu xona yangi ha e, xona yangi yeah. endi jihozlar e, e, mana bitkazildi endi opa bilan bevosita o'sha kelishib olganmiz opa to'rt kishini ish bilan ta'minlayman yonlariga to'rt kishini ha xotin qizni oladilar bu esa bizga o'sha aholini fuqarolarni bandligini ta'minlashga bir pog'onasiga bir nima deydi bir yordam bo'ladi shu o'rinda sizda savol tug'ilishi mumkin bu mahsulotni qayerga sotamiz bozori qayerda bo'lishi mumkin avvalo biz mahsulotni fuqarolarimiz ya'ni o'sha mahallamiz ichida sotamiz jarayon yaxshi ketsa boshqa markazlarda xonadonlarda kichik kichik kooperatsiyalar qilish misol uchun ular xamirni tayyorlab beradi opa pishirib beradi yoki opa pishirgan mahsulotni sotib beradi ana shunday rejalarimiz bor azizlar ayni damda biz mana qovun ekilgan dalada turibmiz va qo'limdagi qovundan ko'rishingiz ham mumkinki Iı, bu yerda mana shunday shirindan shakar qovunlar namunalik dehqon u mirishkorlarni mehnatini samarasi deish mumkin aytingchi mana shu yerda mehnat qilayotgan xotin qizlarimizni soni necha nafardan ortiq asosan ayollarni tashkil etadi ishchilarimiz bu yerda o'sha saksondan ortiq fuqarolarimiz hozirgi kunda mavsumiy ish bilan band bo'lmoqda bu ham bir bizni o'sha faoliyatimizni bir qisman bir bo'lagi desak mubolag'a bo'lmaydi ma'lumot o'rnida aytish kerak aynan mana shu qovunlar yanvar oyida ekilgan ekan va ko'rib turibsizki hozir mana mehnatkashlarimiz tomonidan aynan mana shu qovunlarni yig'ib olish mavsumi ayollarimiz yarim milliondan olga olishadi hovl yetishtirish endi shu yosh bolani boqqanda shu boqasiz ekanda shu yanvar oyidan beri xudoga shukur mana ishlab kelyapmiz теплицalar yetishtirib bu ekkanmiz toshkent Vodi, samarqand buxoro chiqarib turibmiz eksport ham qilish niyatimiz bor bu yangi lavozimni mas'uliyatli tomonlari umuman mana to'rt oydan beri ishlab yuribsiz xulosaviy fikringiz qanday mana shu siz nima deya olasiz hokim yordamchisi lavozimi bu qanday lavozim aslida bu hokim yordamchisi lavozimi o'zidan o'zi bo'lib qolmagan oldin yani. bo'lardi biz faqatgina e, kabinetimizga yoki o'zimizni faoliyatimiz davomida bitta fuqaroni qabul qilardik u ham bir boshqa bir muammo bilan kelari bu yerda muammolar juda e, ko'p oilaviy muammolar shaxsiy muammolar bularni albatta yechish yoki xonangizga e, norozilik kayfiyati bilan kirib kelgan fuqaroni qo'lingizda misol uchun imkoniyatingiz yetmasa ham faoliyatingiz yoki yetmasa ham uni xursand qilib chiqorib yuborish ham bu ham bir katta mahorat shuning uchun hokim yordamchisi lavozimi avvalo psixologiyadan iqtisoddan boshqa boshqa sohalardan bo'lishi kerak degan va eng asosiysi eng muhimi o'sha xalqxal tushuna olish kerak xalqni tushuna olish kerak xalqni ichiga kirib bilib dardini tinglab o'z joyida hal qilish kerak albatta mahallamni kambag'allikdan chiqarib aholi bandligini ta'minlab tadbirkorlikni rivojlantiramiz va imkon qadar kuch g'ayratimiz shijoatimiz bilan kecha kunduz bilan xalq dardi bilan yashaymiz ko'rsatuvni tasvirga olish davomida siz bilan suhbatlashib mana shu xonadonma xonadon siz bilan birgalikda yurib shunga guvoh bo'ldikki o'ziga xos bir g'ayratga shijoatga egasiz tilagimiz mana shu g'ayrat shijoat sizni aslo tark etmasin mana shu faoliyatingizga omad va zafarlar tilab qolamiz qadrli teletomoshabinlar hokim yordamchisi bilan bir kun ko'rsatuvining bugungi qahramoni termiz tumanidagi namuna mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi muhriddin aka po'latov bo'ldilar biz esa aynin mana shu yerda ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz surxondaryo telekanalini tomosha qilishda davom eting xayr salomat bo'ling